E'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, keyingi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlar, ommaviy axborot vositalarida yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan haydovchilar o'rtasida turli nizolar tez-tez ko'zga tashlanib turibdi. Nazarimda, bu kabi voqeliklarning asosida avvalo yo'llarda harakatlanish madaniyatining yo'qligida. O'z harakatining to'g'riligini anglab yetgan, osoyishtalikni ta'minlayotgan xodimlarning xizmatini hurmat qilgan fuqaro hech qachon shu kabi nizoli harakatlarning sababchisiga aylanmaydi. Bizningcha fikrimizga quyidagi holat to'la asos bo'la oladi. Ko'pchilik negadir pora yechimi yo'q masalani yechishning eng oson usuli deb fikrlashga odatlanib qolgan. Biroq bugun bu yo'lga qarshi qonunchiligimizda qat'iy jazo chorasi belgilanganligini ham eslatib o'tmoqchimiz. Joriy yilning 29-noyabr kuni Guliston shahar hududida Nexia 2 rusumli avtomashinani spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqarilganligi uchun haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga donchasiga olib kelib joylashtiriladi. Ushbu jazodan o'ziga xulosa chiqarmagan shaxs Guliston shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'iga avtomashinani jarima maydonchasidan ignadan qil sug'urgandek oson chiqarib berish evaziga 500 AQSh dollari miqdorida pora berishni taklif qiladi. Go'yoki hech narsa bo'lmagandek qonunni chetlab o'tmoqchi bo'lgan avtoulov egasining rejasi u o'ylagandek kechmadi. O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi, Sirdaryo viloyati bo'yicha bo'limi hamda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ismi sharifi shartli ravishda o'zgartirilgan haydovchi Dilshod Jo'rayev Guliston shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'iga 500 AQSh dollari berayotgan vaqtida jinoyat ustida qo'lga olindi. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.